Kim birorta dindosh do'sti haqqiga g'oyibona duo qilsa, mutlaqo bir farishta xuddi shular senga ham berilsin deb unga ham duo qiladi. Duo qilishni tark qilmang. Bu imkonsiz deb aytmang. Yaratgan Alloh bor ekan, imkonsiz degan gap bo'lmaydi. Duoda ko'p narsa bor. Banda qanday duo qilishni bilsa, uning natijasini, ta'sirini albatta ko'radi. Umidsizlik yo'q, duo bor. Shoshilish yo'q, sabr bor. Imkonsiz degan narsa yo'q, chunki Alloh bor. Kim qiyin va qayg'uli kunlarida duosi qabul bo'lishni xohlasa, rohatli kunlarida ko'proq duo qilsin. Nima sababdan duo qilmay qo'ydingiz? Yoki eshikni taqillatmasdan ochilishini kutuvchilardanmisiz?